Bugun sizlar bilan turli muzqaymoqlar bilan yeyilsa ham, shokoladli glazurli qo'shib yeyilsa ham mazali bo'ladigan yumshoqqina choko pirog retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Bizga birinchi tuxum kerak bo'ladi va shakar kerak bo'ladi. Ikkalasini birga oq massa bo'lguncha yaxshilab ko'pirtirib olishimiz kerak bo'ladi. Keyin yog' qo'shamiz va sut qo'shamiz. Birrov aralashtiramiz va avvaldan tayyorlab qo'ygan unli kakaoli massamizni qo'shib olamiz. 1 choy qoshiq razrixитель qo'shishni ham unutmanglar qizlar. Xohlasanglar vanilin ham qo'shsanglar bo'ladi. Menda vanilin yo'q ekan, shuning uchun qo'shmadim. Birin-ketin unlarimizni solib, aralashtirib olamiz va qolipimizga quyib olamiz. Menda qolip emas, skоворodkada pishirdim. Bunda ham juda ham shishib, pishni bo'lib chiqdi, yumshoqqina bo'lib. Kesilishdan qanchalik yumshoq va mayin bo'lganini bilsangiz bo'ladi. Qizlar 100 ta bo'lishimizga ozgina qoldi. Like bosib, obuna bo'lishni unutmang.